Assalomu alaykum. Ancha savollar yig'ilib qoldi o'tgan galdan beri. Agar kimdadir yana savol bo'lsa yoki hozir aytinglar yoki chatga yozsinglar, ularga javob berishga harakat qilaman. O'tgan gal mana bunaqa fayl yaratib to'xtagandik. Endi qanaqa savollar da to'xtadik. Mana bitta rasm qo'yib, nomerini berishdi. Mana bu qora bilan belgilanib qoldi, ko'rgan bo'lsangiz. To'g'ri bilan qattalashtiraman. Bu demak o'zi hisoblaydi buni. 2, 3 qachon hisoblaydi? F9 bosganda yoki raspechatka qilganda yoki saqlaganda uni endi opsiyada o'zgartirsa bo'ladi. Agar stamga tegmasa shunaqa saqlaydi. Mana bunaqa o'zi hisoblaydigan shunaqa elementlar deymizmi? Ularning nomini pole deydi. Pole endi maydon deb tarjima qilish noto'g'ri. Nima uchun mana oynalar o'rnatdi desa boshqa narsa tushunamiz. Windows o'rnatdi desa boshqa narsa. Shunga o'xshab bu yerda pole deb aytish kerak, chunki ko'pchilikda rus tilidagi versiya bu yerda pole degan narsa o'zining nomi bilan qolgani yaxshi. Qattan qo'yiladi u. Mana bu yerda stavka bor. Mana bu yerda tekstovoy pole bor, undan tashqari oddiy express bloki degan bor. E'tibor bering. Express bloki. Qovu malchagi agar deymasak. Mana bu yerda pole degan narsa bor. Pole degan narsa kiritganda mana ko'ryapmiz. Xilma-xil bu hali hammasi emas. Polelar bor. Bu nima degani? Bu hisoblab chiqadi. Nima degani masalan? After kim? Buni olib qattiq oladi bu ma'lumotni. U boshida faylni to'g'risida svedeniya qila olasiz yoki o'zingizga shablon qilganda o'z ismingizni yozib qo'ysangiz, doim after kiritiladi. Lekin after kiritilmasa, учетный запись bilan ham kirganingiz o'zi after bo'lib qoladi. Citation. Bu citata qiladi. Kommentariy va hokazo. Ko'p bitta polelar bor. Endi biz har bittasiga to'xtalmaymiz. Biz keragini birinchi navbatda ishlatamiz. Mana birinchi ishlatganimiz bu avtomatik tuzda qo'ygan mana bu pole bo'ldi. Har bitta poleda kodini ko'rsa bo'ladi. Mana bu kod. Yoki hisoblangan значение. Shuna qilib o'tqisi bo'ladi. Qatta ishlatdik. Eslagan bo'lsanglar, mana shu rasmga biz havola, ssilka berdik. Rasm degan joyda biz ssilka berdik. Buniqa Ctrl F bosamiz, qidiramiz. Rasm qatta. Rasm nomer 3. Rasm nomer 2. Mana bu o'sha rasmga havola. Endi kodini ko'rsak, mana bu reference. Biz bu ssilka. Mana shu biz qo'ygan rasmni nomiga ssilka havola. Yana bir buni olsak значение chiqadi. Nomer 2 bo'lib chiqdi. Rasmni boshqa yoqqa olsak, sursak, boshqa qilsak baribir o'sha 2 bo'lib qoladi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Savol bormi? Значит, остается то же самое значение поля. Оно вычисляется. In коп ishlatiladigan, doim ishlatiladigan поле bu, demak, albatta bu bet nomeri. Albatta betdan qo'ysa bo'ladi, ставить номер страницы, lekin men maslahat bermayman betdan qo'yishni, chunki biz kimyogarlarda ko'pincha boshqacha format bo'lish kerak. Betda biz raspechatka qilganda qanaqa ko'rinadi, shuni o'zimizga tasavvur qilishimiz kerak. Misol uchun diplom ish qilganda hozirda bet
Varlığı iki tarafı da kılınadı iş. Распечатка делается на обеих сторонах листа. Шнечен битта тарапы чапта, башкасы онда чықса, бір хыл болып чық орады. Мана китапы мысал қылып көрсетсек, бұл ортада қойылған. Бұнда фарқы йок. Лекен көп жайлады калан титул. Çapta ve onda buladı. Mayra. Hanaka kırınadı kalan çiftliğe. En on sayı yolu bana boş joy var. Bitti. Tegi de. Bana korayıp durgen. Deneyke koysa şey. Kim artı çıkırlarsız kalan çiftliğe kırıp bulamaz. Ham bitti. Kursatadı. Bana robotas kalan çiftliğe midigen menü açılıp buladı. Biz hazır pasıdamız. Bunu normal nijni kalan çiftliğe. Нам это перейти к верхнему. И позже вот появится. Башкарта перейти к нижнему. Назовем его калантитул. Хазбар бетта буна кайтарылады. Бирхан сос. Мысал учен. Она. У. Кимия гэрлар. Учен десек. Энда. Хазбар бетта тегида. Kodamız bu kimyagerler üçün bunu çıkıp kaldı. Şimdi anlayalım. Lakin kopunca bu nasıl gerekemez? Biz de kopunca hani tab basamız, tab klavyesini ve mesela ki on tarafta biz bet koyuşumuz gibi. Lakin bet her bitti. Barakı uzunlu beti buladı. Her kıl koyuladı albette. Sizde bu sebeple stavka экспресс блоки поле. Поле да уже пейдж деп ясам болады. Лекин мен битта сені аламыз деп. Білмедім. Нумерацияны алайды. Мана пейдж. Данное поле не имеет параметров. Вставка номера текущей страницы. Сохранять формат при обновлении. Мана шуна таңдап аламыз. Мана бір ойды. Agar xohlasam unaqa qo'yilar bir xillarda. Mana oldi. Doqsin. Ha, tabulyator mana tepada. Ko'ryapsizlarmi? En tepada. Lineykani. O'rnatgan bo'lsa. Mana lineykada 3 xil tabulyator ishlatilyapti. O'zi pavmochaga 10 tarafi tekislanyapti hozir. O'rtasi tekislanyapti. Ve bunisi çap tarafı. Misal için betge yazışımız mümkün. Salam. Yasa ve diplom işi. Bu daim ortada duradı. Keyingisini kısak bette yazıladı. Bet. Daim bana agar koşsak bu çapke sudurulardı. Bu ortada paradı. Mana bu tabulyator ishlashi. Oddiy tekstdagi ishlaydi. Kim yozib qo'ysangiz bo'ladi. Stranitsa. Ko'pincha bizda ishlama yozilmaydi, faqat betni o'zi qo'yiladi. Bu birinchi usuli. Lekin hozirgi qaytib tekstga o'tish uchun ikki marta bu yoqqa chiqillatsak bo'ldi. Bu demek birinci bit. Kopunca bitke koyulmaydı. Bitte rakamı birinciye koyulmaydı. Şunaka koyuda var. Kanaka unaka kalınadı. Biz bitte başka menüünü işletişimiz gibi. Bitte bana kimde de razmetka stranitsi deydi. Bitte bana maket bir nomlap duruşçada. Kanaka biz bette demek şeklini veririz. Ama gel şunda. Agar kurunatken busa bana bette menü var. Kurun yaptım. Bana tepede menü kurunda bana on tarafı da pasta parametre stranitsi degen joy var. Şunu açamızda uzumuzda kereyliçe kıvalamızda.
Ko'pincha mana konferensiyaga, statiya berasiz yoki qanaqadir jurnalga maqola berasiz, tezis berasiz. Har bittasida yozilgan parametr stranitsi. Chap tarafdan buncha qoldirilsin, o'ng tarafdan buncha va hokazo. Mana shu joyga bu yoziladi. Ko'plar bilsa kerak, uzr, men qaytaraman. Mana ko'pincha verxniy 2, nizhniy 2, endi mana po umolchaniy. Levaya 3, va pravaya 1,5. Ko'pincha 1-2 deylik. Ana endi несколько страниц degani bor. Несколько страниц bo'lgandan keyin bizda zirkalniye pola deyiladi. Chunki bittasi varaqni bir tarafida, boshqasi boshqa tarafida pechat qilinadi. Diplom ish bo'lganda. Ham применить ко всему документу bor. Ham к разделу, раздел bo'lsa. Bizda hozir раздел yo'q. Endi birinchi bet farq qilish kerak. Источник бумаги. Endi mana различать колон титулы. Четных и нечетных страниц. Ham первой страницы. Mana shunaqa narsa qo'yish kerak bo'ladi. Agar siz diplom qilsangiz. Buni ham применить ко всему документу. Bo'ldi. Mana bunaqa. Bizda endi kolon titullar har xil bo'lib qoldi. Birinchi bet kolon titulli bo'lib qoldi. Mana qarang. Ham toq va juft. Mana nizhniy kolon titul chetniy stranitsa. Bitta. Особый kolon titul для первой страницы, mana tepada. Razniy kolon titullar для chetnih, nechetnih. Mana kolon titulli menyusida ham mana shu hammasi bor. Bitta ham bitta ham qilsa bo'ladi. Demak, birinchi betga o'tamiz deb birinchi betda предыдущий qilib o'tsa bo'ladi. Mana nizhniy kolon titul первой страницы. Betga hech narsa yozilmaydi. Bo'sh qoldiramiz. Ko'pincha. Bir xillar da qo'yishi mumkin albatta. Keyingi o'tsa. Nizhniy kolon titul chetniy stranitsa. Chetniy degani biz varaqqa mana bu tarafi toq bo'ladi. A bu tarafi mana bu tarafi. Bu juft bo'ladi. Mana bu juft, bu toq. Teskari tarafi juft bo'ladi. Demak biz ko'pincha juft tarafida chapida qo'yamiz. A toq tarafida, o'ng tarafida qo'yamiz. Nima qilaylik? Mana betga biz nomer stranitsi qo'yamiz. Ekspress bloki, pole. Chetdagi qiyinroq yo'lini ko'rsatamiz, hamma eslab qolsin. Ikkinchi bet bo'ldi. Endi nizhniy kolon titul mana nechetniy stranitsa. Bu o'ng tarafida. Tepasidachi chetniy stranitsada misol uchun nima qilsa bo'ladi? Masalan, betga nimani ko'pincha yoziladi? Diplom ishchini nomi. Yoki razdel nomi. Endi razdel nomi har bitta bobni undan keyin ko'rsataman, sal murakkabroq. Umuman biz ishchi agar majbur bo'lsa shuni qo'yish. Ko'pincha nima qilinadi? A dokumentida qaraymiz. Nima ekan? Doc property. Qanaqa? Buni. Misol uchun. File name. Yoki qanaqa? Title. Title o'shaga qo'yiladi. Mana betga title solib qo'ydik. F9 hozir ishlama yo'q bizda. Title. Aynan. Unda vaqt ketkazmaylik. Ko'pincha tagida bir xil statiya jurnallar talab qiladi qanchadan qancha bo'lish kerak.
Neştebiyet umuman. Umuman neştebiyet. Ana bu yan bitta olsak bolar. Demek bitta. Adı kumince. File name, file size. Tam. After barakan. Число страниц документ. Нам pages. Ана, поямс. Из 19. Страница. Уч из 19. Бу бирхил журнал, я бирхил китобларни талаби шунака. Бўлиш керак бўлади. Бундан ташқари, сиз киришда кириш қисмида ҳам буни ишлатасиз. Эслатиб қўй. Mana masalan dissertatsiya hajmi har gal o'zgaradi bu hajmi, to'g'rimi? Har bitta raspichatkangiz. Shuning uchun bu yerga shu express blokka solib qo'yasiz. Yana boshqatdan ko'rsataman, qancha kopiya qilsa bo'ladi. Lekin express blok qilgan esingizda bo'lsa, nam pages. Hadi 19 bet. Tushunarlimi? Keyin shuncha rasm uni ham qo'ysa bo'ladi, keyin ko'rsataman. Mana demak, bu o'zgaradigan narsa. Oddiy F9 ni bosganda o'zgaradi. Misol uchun biz yana bet qo'shib qo'yaylik. Mana bularni olamanda yana kopiya qilib solib qo'ydim. Yana kopiya qilib solib qo'ydim. Endi hali joyga qaytdik. Mana dissertatsiya hajmi 19 bet bo'lib qoldi. F9 ni bosamiz va ko'ramiz. Dissertatsiya hajmi 31 bet. Tushunarlimi? Pole bo'yicha savollar bo'lsa, iltimos beringlar, eshitaman. Uyalmasdan. Bo'ldimi, savol yo'qmi? Balangi sizda savol yo'qmi? Assalomu alaykum, menda bor. Xo'p, bemalol. Men bu pole deganimizda bizda sizani ko'rsatdingiz-ku, verxniy pole, levoy, pravoy. Shunda mana hozir sizni nimangizda statiyada bunday chiqib kelmadi-ku. Anaqasi. To'g'rilanmadi demoqchiman. Bu birinchi bet, to'g'rimi? Ha, birinchi betda. Birinchi betda qo'ymadik ishlaman. Ha. Faqat buni qo'ydik. Bu pole emas, bu column title demoqchisiz, ha? Column title bo'lib qo'ydik. Birinchi chap va o'n. Uch xil column title bo'ldi. Uchta column title bo'ldi. Yana verxniy pravoy, verxniy nijniy bor. Olti xil. Olti xil column title bor. Mana bu yerda 331 chiqdi. Ko'ryapsizmi? Ha, tushundim uni. Ha. Ko'ryapsizmi? Pole o'zi hisoblaydigan narsalar u. Ha. Va ko'p xil. Endi boshini tushunib olsanglar, hamma o'zi o'ylab topib ko'radi bu polelarni. Uni ha, tushunardim. Bunda qidirsa odamlar ko'p narsa o'ylab topadi, u behisob. Ne, ko'p narsasini bilmaymiz, to'g'ri. Shunaqa bor, imkoniyat borligini men ko'rdim. Rahmat. Yana bormi savollar? Hammaga tushunarli. Qilib ko'rish kerak-da, qilib ko'rganingizda savol bo'ladi. Bo'lmasa, chiqib bo'ladi savolsiz. Xo'sh. Endi kechagi savolga kechagilar bormi bilmayman, kim menga boshqa savol berishdi, aytdim hozir bu tez javob bermayman, ertaga lektsiyada javob beraman. Ko'pincha bu ishni oxirida imzo qo'yish kerak bo'ladi. Biz albatta hech qanaqa podelka, nohaq imzo, bu to'g'risida gap ketmayapti. Odam o'zini real imzosini qo'yish
kerak bo'lib qolishi mumkin. Qana qilib qo'yiladi? Endi elektron emas, oddiy inson. Shunga shunaqa savol chiqqan edi. Misol uchun biz manbetga qo'yishimiz kerak, masalan. Mana yozib qo'yaman. Data. Bugun nechinchi? 19-chi. Mana bu yerga imzo qo'yishimiz kerak. Ko'pincha bunaqa hol bo'ladi. Uzatishingiz kerak. Qanaqa qilib buni oson yo'li? Albatta, juda ham ko'p grafik redaktorlar bor, juda ham ko'p har xil imkoniyatlar bor. Men nimani ko'rsatmoqchiman? Hammani qo'lida bor narsada qanaqa buni qilsa bo'ladi. E'tibor bersangiz, har bir kompyuterda qaychi, nojnitsi degan narsa bor. Hozir men demonstratsiyani boshqa qilib qo'yishim kerak ekan. Yo, hamma biladi buni. Bu bu nimasi bor? Ekranni ko'rinyaptimi? Zoomni kamchiligi bordi, shunaqa ekranni yaxshi ko'rsatmaydi. Mana ko'rasizmi, nojnitsi degan narsa bor. Agar kimda bo'lmasa, pulskdan topib, menga o'rnatib qo'yinglar pastga. Bu doim kerakli narsa. Qaychi. Mana nojnitsini oldim. Ko'rinyaptimi? Mana sazdat qildik, bu yerda rejim har xil bor. Prямоугольник bor, произвольная форма. Mayli, prямоугольник oldik, buni katta farqi yo'q. Mana shu joyga qilishimiz kerak. Sazdatni bosdik. Qanaqa joyini kesib oldik deydi. Mana kesib oldik. Ana endi bu yerdan piro rang tanlaymiz. Настаиваемое пиро. Bitta mana настрой degan joy. Qanaqadir rangni bu yerda o'ziniki berilgan. Boshqasini qo'y bo'lmaydi. Bu program, bu programmada qo'y bo'lmaydi. Mana temno-siniy ol, siyoh rangga yaxshi. Ko'rinda. Keyin qalinligi. Qalinligi обычное перо yoki толстое перо. Толстое оттори. Endi oddiy ruchkada qo'ygan bilan odamni pochtasi o'zgarmaydi. Ruchkada qo'yadimi yoki masalan chichqonda qo'yadimi? Lekin bemalol imzolarni qo'yasiz. Bo'lmadi, o'xshamadi. O'chirib tashlaysiz. Boshqatdan. Va shunaqa imzolarni qo'yasiz. Ana misol uchun imzo. Endichi nima qilish kerak? Ikkinchi qadam. Dokumentimizga qaytamiz deb Ctrl V bosamiz. Mana bu narsa bu yoqqa kirib keldi. Mana bizni imzo. Kerakligicha kichkinalashtiramiz. Lekin agar bu joyiga qo'ysak bu bosib qoladi-yu. Ko'rasizmi, buni kengaytirib. Hech. Demak, biz qanaqa qo'yishimiz kerak? Ustuvor qo'yishimiz kerak. Mana rasm tekstni ustida, perid tekstim. Bildingizmi? Mana endi ustida qoldi, lekin bu yerda nima kamchilik bor? Oq narsa yopibdi hammasini. Uchinchi qadam. Formatli sumkaga kirasizlar. Svetga kirasizlar. Ustanovit prozrachniy tsvet va oq joyiga tegizasiz. Olam guliston. Ko'rindimi? Mana sizni tekstda ustma-ust ketgan imzo tushdi. Kecha so'raganlar bormi bu yerda? Ha, bor ustoz. Bor bo'lsa, sarvonas tushundingizmi hammasini? Yozib olgan bo'lsangiz yaxshi. Naqlib imzo qo'yiladi. Endi uni ham hali ham kattalashtirib, kichkinalashtirib hamma narsa qilsa bo'ladi.
Ve nihoyat siz raspechatka qilganda albatta PDF'ga o'tkazasiz, esingizda bor. Mana ustma ust o'tganini ko'rsatmoqchiman. Tekst ustidan ko'rsatmoq. Savollar yo'q bu qadamdan? Bitta boshini ko'rsating, siz. Nima degani boshini? Ana birinchi boshlaganingiz ovoz uzilib ketib qoldi-da o'rtada. Siz programmalarning ichida kimda bo'lmasa, nozhnitsi deganini topasiz. Scissor, nozhnitsi. Va uni doimga o'rnatib qo'ying, chunki doim kerak bu narsa. Hatta ki o standartlıydı, bu şekildeydi. Standartlı Windows. Bana nozhnitsi kodunu attı mı? Kimdeki o koyulmagan varsa on tarafı basıp ama zakripiç ile naçalim ekranı da koyasız. Peki dapalnitsini kılıp zakripiç ile paneli zadaç kılasız. Bana da koyulgen çünkü atkripiç duvar. Panel zadaçı da geldi bana bitti. Basta. Korunu attı mı? Daim kereyli. Dastırla bitti. Turgeni yakışı. Şunu alayım mı? Kanaka başlar. Şunu tanlıysız. Bana açıladı. Sazdaç. Ve kereyli cahı çizu olas. Kat kereyi olsa. Kayısırasın. Ve içi de indi imza koyas. İmza koyarsınız. Okşamasa uçurasınız. Uçurasınız. Başkırtta imza koyarsınız. Bana imza. Şunu alayım mı? Endi dokumentingizga qaytarsiz, Ctrl V stavit. Yenalashtiras. Buni qo'yasiz ustuvor qilib, ustidan kerakli joyga surib. Endi nima qilish kerak edi? Formatga kirib, tsvet ustanovish prozrachniy tsvet oq. Mana sizga imzo. Başkattan ko'rsatdim, endi tushunarlimi? Ha, tushunarli. Faqat an oxirda qatta saxranis dedingiz, raspechatkada oldim. PDF. PDF. Fayl saxranit kak? Masalan. Rahmat. Afkasini tanlaysiz, men bitta PDF. Bu endi ish tugadi. Bo'ldi. Diplomim tayyor deganingizdan keyin raspechatka qilish kerak emas. Albatta PDF qilish kerak. Statya bo'lsa ham, boshqa bo'lsa ham. PDF qilasiz, PDFda ko'rasiz. Nima bo'ldi, qanaqa bo'ldi, hamma xatolar ko'rinadi. Undan keyin PDFdan raspechatka qilasiz. Bunda savollar bormi, yo'qmi? Yo'q. Yo'q, juda ham yaxshi. Demak, hammaga tushunarli, do'stam, oson narsa. Endi juda ham ko'p bizda jadval bilan ishlanadi. Jadval bilan ishlashni ozgina usullarini ko'rsatish kerak. Ko'pincha qanaqa bo'ladi? Siz boshqa programmadan yoki Excel'dan olsangiz, uni qiyinchiligi yo'q albatta. Lekin ko'pincha bizga jadval tekst tarzida keladi. Chizilib ketyapti. Tekst tarzida keladi. Misol uchun mana men bir tekst olaylikda. Buni endi. Xuddi nimadir bilaylik. Bizga tekst bo'lib kelgan jadvalga. Ko'pincha tekst jadvali mana bunaqaga o'xshab bo'ladi. Orasida qanaqa üçte probella bo'ladi. Naqa yuvarlashadi. Yana qanaqa yuvarlashadi. Endi men ko'p ko'rganim, endi
bir xil qizlarimiz, yigitlarimiz umuman bizda yoshi kattalar o'tganda bering-bering qilib beraman deydi. Juda ham yaxshi bu odobdan. Lekin bu o'ylashadi, demak, yoshlar ko'proq tushunadi kompyuterlarni boshqani. Bu to'g'ri, to'g'ri. Tushungani ham yaxshi. Lekin bir xilda rostdan ham tushunmaydi-da, mana qilib qo'yadi-da, naqa problema. Mana qilib naqa ishlashadi, shuna qilib jadval qilinadi. Ko'pincha menga shunaqa jadvallar yuborishadi. Ayniqsa biz boshqalarimizda. Lekin ilmiy ishlarda ham shunaqa yuborishadi. Mana 3-ta 4-ta problem qo'yadi. Buni o'rniga mana bunaqa chiqadi. Qanaq qilib buni biz jadval qilishimiz kerak. Boshqatdan olib bittadan bittadan o'tqizsak, a jadval 10 bet bo'lsa, esimiz ketadi, to'g'rimi? Mana otta jadval bo'lsin. Shundaydan ko'plar ko'rgan-a bunaqa narsa. Eng ko'p bunaqa yuvoriladi. Buni ko'rishda birinchidan mana bu yerda отобразить все знакini bosib ko'rish kerak. Ko'ramiz. Bu yer nima znaklar bor ekan? Mana bitta tabulyatim bor ekan. Mana stilka. Mana bitta ko'p probellar bor ekan. Lekin da chistota eksperimenti xos tabulyatorni olib tashlayman deyman. Tabulyator yo'q bo'lsin. Qanaqa olib tashlaymiz? Ctrl H заменить. Yozvoringlar. Esdan chiqadi bu bo'lishi. Keyin buni o'chiraylik-da. Specialniy topamiz. Specialniy. Znak tabulyatsiya. Ko'rinyaptimi? Zamenit na hech tama. Zamenit vse. Mana 20 betda kim bo'ldi? Bo'ldi tabulyatorimiz qolmadi. Tushunarlimi? Lekin nimamiz qoldi? 2-3 ta probelli joyi qoldi mana. 2 ta probel oldik. O'rniga bitta probel qo'ydik. Yoki bitta probel emas. Tabulyator qo'ydik. Zamenits na spetsialniy znak tabulyatsiya. Naqa qilsa bo'ladi? Logicheski unaqa emas dar. 2 ta emas, 3 ta probel qo'ydik-da, uni 2 taga almashtiraylik. Hatto 3 ta bo'lsa 2 ta bo'lib qoladi. Zamenits na mana 43-tasini almashtiribdi. Yo'q, kerak emas. Hamma mana 3 talikda 2 ta bo'lib qoldi. Yana bir marta. 32 ta chiqdi. Niyat. Yana bir marta. 11 ta. Niyat. Yana bir marta. 5 ta. Niyat. Zamenitsi 0. Demak, hamma 3 talikimiz 2 ta bo'lib qoldi. Ko'rasizlarmi? Qattaki boshqa ustunga kerakli narsa bo'lsa. Shugandi mana. Ikkitali probel bo'lib qoldi. Ana endi Mamutga ikkita probel qo'ydik-da, uni o'rniga betga tabulyator qo'ydik. Bu ham o'zi shart emas, endi ko'rsatish uchun aytaman. Mana hamma ikkita probelimiz tabulyatsiya bo'lib qoldi. Ko'rindimi? Mana znaklar ko'rindimi tabulyator. Stelka bo'lib qoldi. Mana endi shuni biz stavkaga kiramiz. Tablitsa. Preobrazovat' v tablitsu. Buni imkoniyati juda ko'p kerak bo'ladi. Juda ham ko'p. Mana nima qilamiz? Znak tabulyatsiyani tanlaymiz. Darrov 3 ta kolonka bo'lib qoldi. O'rniga boshqa znakka ham qo'ysa bo'lardi. O'zingiz xohlagan. Mana jadval tayyor bo'ldi. Ko'rdingizmi? Olam guliston. Mana bizda chetda qatta bunaqa chizib tashlayapti. Demonstratsiya. Mana endi biz bilamiz o'zimizni stillarga qaytamiz. Esingizda bo'lsa, stilda bizda qanaqa bor edi?
Zagalovik tap qilamiz deb shunaqa. Shunda yo'q. Jadvalmi? Mayli, yo'q bo'lsa boshqatdan qilamiz. Har bitta jadvalni boshidan biz yangi stil qilishimiz kerak. Esilada stil yaratish. Labbay. Savlovha desa bo'ladi. Qanaqa bo'ladi savlovha? Ko'pincha o'rtada turadi. Savlovhada ko'pincha jirni, kursiv va kichkiroq bo'ladi. Mana bu masalan ko'pincha nomer yoki nomi albatta demak qo'llanilishi temperatura shunaqa bo'lsin. Mana shunaqa sallovha biz ketishi mumkin. Bu sallovhaga создать stil qo'llanyaptimi? Qattalashdi. Ajratib oldik va создать stil. Qanaqa deymiz? Masalan, jadval sallovha. Stil abzatsa demaylikda. Связанный. Абзац из знак. Основан керемас ва кейингиси майли ҳозирча турсин. Мана шунақа бўлди. Бизда енги стиль. Ўпинча бизда жадвал битта бет эмас, иккита учта бетга ўтиб кетиши мумкин. Даже битта бетда бўлганда ҳам, мана кўрасизми, бошқа бетга ўтиб кетган. Битта бетда бўлганда ҳам баъзан ўтиб кетиши мумкин, бошқа пайтсиз. Tahrirlaganda, o'zgartirganda. Shuning uchun albatta boshqa ish qilamiz. Buni ajratib olamiz yana bir marta. Va svoystva tablitsa degan joyga kiramiz. Svoystva tablitsa. Строка. Buni olib tashlaymizda повторять как заголовок на каждой странице. Ko'rinyaptimi? Повторять. Bo'ldi. Endi har bir betda bu qaytariladi. Yangi bet boshlanganda bu savloqqa qaytariladi. Agar buni olib kopiya qilib yana ko'paytirsak, yangi betda ham qaytariladi. Mana ko'rasizmi, bu yerda ham qaytariladi. Biz necha betda qaytarilib ketyapti bu savloqqa. Yana nima maslahat berish mumkin? Mana birinchi va mana birinchi ham bu betlar farq qiladi. Albatta, konstruktor bor. Tayyor. Qolishimiz mumkin mana. Yo'q, qolmayman, o'tmayman darsga. Kimdir gapiryaptimi? Savol bormi? Bor, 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 savol bor. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men boshidan intervyuni o'rtarog'ida kirib qoldim. Bu yerda nima bo'yapti o'zi o'shani? Ayta olasizmi? Tushunmadim-da. Siz kimsiz? Samandar. O'quvchiman. 21.09 guruhdan. Gruppaga yozish fikringiz. Ha, endi bu yerda nima bo'yapti? Workman ham hozircha ishlashi o'rgatyapmiz. O'tgan gal sizlarga ham o'tdik alohida. Yo'q, men endi ko'rdim. Bu 3-chi dars sizda. Aha. Davom etamiz. Ana ish kerak. Yo'q, chunki qilasizlarmi, referatmi, diplom qilasizlar yaqinda Xudo xolasi yetib borsiz. Na, Xudo xolasi. Qanaq qilib ishlashchi, sizlar o'zingizlar bilishingiz kerak. Ha, vse, vse, payda. Topshirgansizlar, tushunaman. Informatsion texnologiya bilan tanishman degan. Keyin siz biza bilmaymiz, tushunmaymiz, gapinglar o'tmaydi. Siz bilishga majbursiz. O'qituvchilar ham bilishga majbur. Da. Har yili attestatsiya o'tamiz, har yili isbotlaymiz. Biz buni tushunamiz. Afsuski, bir xillar tushunadi-yu, oxirigacha emas.
Hiç kim ahire geçe düşünmedi dese bunları. Ben hep düşünmeyeyim. Bilgenim mi? Sülemle konuşmam ben. Değil mi? Ne var bu atkanı? Yana savar bu. Niye ne yapacak? Spasiba. İş boyunca. Barin. Bu abi işte ben. Kim savar bir alamak durdu? Devam edin. Mayla. Bunda mana bunaqa o'zi qilib ola oladi har xilma xil betta. Ham betta mana первый стал бет, последний стал бет. Заказа головка. Bu hammasi to'g'ri. Lekin ko'pincha bizda sal boshqacha bo'lishi mumkin-da. Bitta jadvalga, bitta stilla qo'ysangiz, uchtagina stil. Hech qachon bo'lmasam qiynalmaysiz. Qanaqa stil? Ko'pincha manbiyoda raqamlar bo'ladi. Misol uchun. Masalan. Va shunga o'xshash. Raqamlar. Bu raqamlarni ko'pincha o'rtaga qo'yamiz, to'g'rimi? Mana o'rtaga qo'yib olaylik. Ko'pincha bularni misol uchun Times New Roman'da talab qilinadi. Va bunaqa stilni yana eslab qolaylikda. Sizda stil masalan jadval, jadval matn, jadval tekst. Yana abzats emas, svyazni. Ana jan romanni ham eslab qolsin. Asnovna niyat bo'ldi. Mana bu jadval matn degan mana stil paydo bo'ldi o'n tarafda ko'rinayotgan. Lekin bunisi chap tarafda tekislanish kerak. Bu yana boshqa stil bo'lish kerak. Buni o'sha jadval matnga o'tkazamiz deb o'xshasin. Lekin chap tarafga yopishgandirib qo'yamiz. Bir xillarida bunga ko'pincha desa ham bo'ladi. Nomer qo'yiladi. Mana 1 2 3 va hokazo. Va buni chapga suramiz. Mana bu stilni eslab qolamiz. Qanaqa nom mana? Buni ham jadval deydik. Jadval 1. Birinchi ustun. Esimizda yana svyazanli abzats znak va asnovna stili. Mayda jadval matn bo'lsin. Shundan o'xshash bo'ladi. Bo'ldi. Mana uchta bizda stil bo'ldi. Jadval matn, jadval sarlavha va jadval. Shuning endi umrbod qatga borsak, bir-birimizga ko'chiradi, boshqa qiladi. Har doim bu uchta stilni ishlataveramiz, chunki boshqa dokument boshlaganda eski dokumentni ustida yoki uni shablonida qilsa bo'ladi. Endi mana buni hammasini naqayam qilsa bo'ladi, mana tepadan. Belgiladik butun ustunni, butun ustunni jadval bir dedik. Bo'ldi. Lekin mana bu birinchini qaytardik. Jadval sarlavha. Tushunarlimi? Bo'ldi. Endi hamma jadvallarimiz to'g'ri, tekis va tushunarli bo'ladi. Nechta bo'lsa ham. Misol uchun mana bu o'rtaga jadval bo'lsin. Yaqqa o'tib ketdi. 5 ta ustun bo'ldi. Bunaqada nima qilinadi? Keyingi ustun. Mana mana bitta to'rtburchak narsa chiqdi. Ko'rasizmi? Butun jadvalni belgilash deydi. Butun jadval belgilanganiga 10 tarafini ochamizda avtopad bor. Masalan, passager zimmi. Mana avtopad bor. O'zi ideal holatda kengliklarini aniqlab berdi. Misol uchun mana manbitlarda hammasida raqam bo'lsin. Shunga o'xshagan. Bunaqa jadval ko'p uchraydi-da bizda. Mana bular hammasi raqam faqat. Kopya qilyapman, boshqatdan yozmaslik uchun. Bu ko'pdan ko'p ish uchraydigan
narsa. Ana, hammasi bizda raqamlar bo'ldi. Buni men olib tashlayman. Udalik stoki. Mana bizda shunaqa jadval bo'ldi. Ko'rmayapsiz. Chap tarafi kengayib qoldi. O'ng taraflari hammasi ingichkalashib qoldi. Endi esimizda bor betga ajratamiz deb. Jadval. Matn beramiz. Va birinchisini jadval savloqqa qaytaramiz. Tushunarlimi? Qanchalik bo'lsa ham kerakligicha bu kengaytirib beradi, optimal qilib jadval ixchamroq bo'lishga harakat qiladi o'zi. Odam o'zi kelib qo'limdan buna qilish kerak emas, buna surib boshqa qilish kerak emas. Bu yaxshilikka olib kelmaydi. Surganingiz keyin boshqacha bo'lib ketadi. Mana bu qo'llanilishini masalan kichkina doirasak masalan konsentratsiya mol litr. Qarama. Shunga qarab bu ingichkalashdi. Ko'rasizmi? Temperatura. Temperatura nima bo'ladi? Gradus. Celsius. Peki kelvin. Kelvin. Temperatura Kelvin. Sorular var mı bu taraftan? Demak jadval avtomatik tarzda albatta doim o'zi formatlanishi kerak. Shunda ideal jadval bo'ladi. Endi agar buni tanlab konstruktorga kirsangiz, bu yerda ham ko'p narsa bor. Chedidushishish doki qilishimiz mumkin va hokazo. Lekin ko'pincha bizda statiyalarda va diplom ichida talab shunaqa. Chedidavaniya kerak emas va har bir betta qaytarilish kerak savloqasi. Ana shuni biz qilamiz. Yana bir ko'rsataman albatta. Savloqasi qaytarilishini. Mana ko'rasiz, savloqasi qaytarildi. Nomi qo'llanilishi. Betga redaktor qimilti bo'lmaydi bu joyiga. Faqat buni o'zgartirgan. Misol uchun buni biz rangini sireniyle kılıp albatta bunu biz saklap koyuşmuz diye. Cadrat soru okuyor. Abi ne veriyor? Bana bir adayan dışındaki sireniyle buldu. Fakat numaramız düşük getirdi. Gradusumuz. Bunu belgeliyemiz. Kontrol shift ravniye etse ama tepeye çıkardı. Bu taraftan da farangiz. Savaliz var mı? Hiç nima. Nima degan savol. Hiç nima. Savollar bormi yo'qmi? Hammaga tushunarli ya bu. Bu jadvalimdan ishlash. Rasmga o'xshab jadvalda albatta nomi bo'lishi kerak. Esimizda bor-a? Da, farangiz. Gapiring. Qo'l ko'taribsiz. Uzr ustoz. Ana qazonga kiribotdim. Boshqa ta'yin tushunmadim. Mayli. Xuddi shuni so'radilar. Uzr so'radilar, noto'g'ri kirib qo'yibdilar. Mayli, foyda bo'ladi undan. Mana bu yerda sajit nazvaniye. Albatta diplomda ham, statiyada ham nom berish majbur.
Bette tablitsa deb beriladi. Bizga boshqa narsa kerak. O'zbekcha. Kim o'zbekcha qilsa? Jadval. Kim ruscha qilsa, tablitsa qolaveradi. Qiyin yo'q. Lekin o'zbekcha qilsa nima qilamiz? Jadval. Nomer. Bo'ldi. Endi jadval degan sizda yangi pole paydo bo'ldi. Poleni nomi. Va jadval başkattan konstatamız. Stavit nazvaniye. Jadval nomer 1. Lekin, palajeniye nad. Bize de tepası da koyuladı. Üçün, okey desi tepada. Jadval nomer 1. Hemeydi. Olingan. Nalimi? Bu nima bilan? Nazvaniye obyekti, rasmmi, qanaqa bo'lsa xuddi shunaqa chiqdi. Biz al uchun siz uni o'rtaga qo'yishingiz kerak bo'lsa, bunaqa bo'lishi mumkin. Bir xil talablarda. Bunaqa qilinadi-da bu o'n talabga qo'yiladi. Bunaqasi ham bo'lar. Kimda qanaqa? Agar o'n talabda yo'q naqa chapla bo'lib tursa, biz naqa yangi stil qilamiz unda. Bazdat stil. Nomini beramiz. Jadval nomeri. Bo'ldi. Endi har bitta jadval nomeri mana shunaqa yoziladi. Tushunarlimi? Yo'q. Nazlimas. Endi yana bitta jadval bo'lsin misol uchun bizda. Mana bu joyda. Ikkinchi, uchinchi jadval bo'lishi mumkin. Bunga ham nom berishimiz mumkin. Ajratdik. Stavit nazvaniye, jadval nomeri 2. Bunga nima qilish kerakda? Jadval nomeri ustidan beramiz. Tegida bo'lsa nazvaniye obyektdan formatini beramiz. Agar o'rtada bo'lsa buni saqlab qolamiz. Nazvaniye obyektdan obnovit. Bo'ldi o'rtada qo'yiladi. Masalan, installlar tarafini asosiy yana nima savollar tug'ilyapti? Mana bu jadval 2. Savollar yo'qmi? Qiziq. Misol uchun bu jadval 2 matnda manbaga tushish kerak. Возникающие. Albatta shunga ссылка berish kerak. Hech qachon qo'lda jadval nomer 2 yozish mumkin emas. Keyin matnni qilganingizda, redaksiya qilganingizda albatta xato ketadi. Nima qilamiz? Xuddi shunaqa. Ссылки. Перекрестная ссылка. Nimaga beramiz? Jadval. Qidiramiz. Qani bu yerda jadval? Mana jadval nomer. Nazvaniye целиком emas. Остальная часть и номер. Jadval nomer. Jadval nomer 2-ga ссылка berdi. Misol uchun siz bu yerda o'rtaga keyin bir markab qoldi-da yana bitta jadval qo'ydingiz. Mana yana bitta jadval. Va bunga ham nom berdingiz. Jadval nomi. Ke, masalan, shu bitirishi. Tushunarlimi? Nazvaniye obyektni qo'ydingiz bunga jadval nomeri qo'ydik. Bu 2 bo'lib qoldi. Endi bu jadval 3 bo'lishi kerak. Ko'ryapsizmi? Jadval nomer 3. A, bu yerda ssilka jadval nomer 2 ga qolib ketdi. Siz undan qo'rqmang. F9 bossangiz ko'rinadi, mana 3 bo'lib qoldi.
Lekin raspechatka qilganda saqlanganda boshqatdan hisoblab chiqqanda yoki abnavit pole desizmi, mana bitta abnavit pole. Yana o'shanga qo'yadi. Demak, hech qachon adashib qolmaydi. Siz keyin uni boshqa joyga surasiz, savlohalarni surasiz sizda bo'lsa bir-birini joyini o'zgartirasiz. Baribir kerakligicha qoladi uni strukturani olib pokazat uravin. 3 deylik. Bunu alıp tepe gösünsek bu iki bok kaladı bu uç. Mesela bu komurmaz altını bulsun. Eğer o oyladıysa oyladı ya bu tepe de bu kendi yaşı dediysin. Farkı yok. Altının hastaları. Hama nomerler, tablitsa, cadval nomerler, silkeler, haması avtomatik tarzda joy joyu geçişip kaladı. Şunlar değil mi? Uni boshqatdan qarab, o'qib, qaysi bir, qaysi ikki, qaysi adabiyot hech tamani keragi yo'q. Mana vid boshqatdan qaytamiz razmetka stanitsi. Mana ko'rinyapti. Bizda jadval qatta edi. Rissoni betta bir bo'ldi, betta uch, betta ikki eskicha qolib ketdi. Mana bir ko'mirning xossalari deydi. Endi jadval ko'chdi mana bu yoqqa. 3 bo'ldi, bu 1 bo'ldi. Ko'rindimi? Ha, ko'rindi. Endi misol uchun siz boshqa punktda jadval qo'ysangiz, u o'zicha bo'ladi. Xo'p. Bu to'g'risida endi savol bo'lsa beringlar. Bo'lmasa davom etaman. Mana stilda jadval matnini o'rniga jadval nomer qo'ydik-ku. Jadval matni qoladimi shunda? Ha, jadval matni bu yerda-yu mana bizda. Jadval matni o'rtada mana bular. Ko'rinmoqda? Ha, jadval ko'rinmoqda. Biz necha stil qilganimiz? Bir marta qilamiz deb umrimizda. Bir marta qilib olsanglar, boshqa dokumentga buni asosida yangi qo'yasizda boshqa o'ylamaysiz. Esingizda ham qoladi. Jadval mana hammasi jadval. Bu matni, bu nomeri. Lekin hozir bunaqa ham ruxsat berishyapti. Misol uchun jadval ketma-ket ketyapti. Bunda jadval nomeri ham keragi yo'q. Jadval nomeri nimaga? Amba jadval nima edi? Esimdan chiqdi. A, to'g'ri anaqani o'zi. Rasmga ishlatadigan o'zi, to'g'ri. Nazvaniy obyekti ketyapti. Bo'ldi. Nazvaniy obyekti qo'yamiz. Misol uchun nazvaniy obyekti deysiz. Bunaqa bo'lmasin, jirni bo'lmasin deyish mumkin. Davlaysiz. Pozitiv bo'lsin bo'yish mumkin. Ha, uni tushunadim. Nazvaniy obyekti olasiz deb abnavit deysiz. Tushundim. Okay, yaqqol ko'rinsin deb masalan uni qora rang qilib olasizmi, ko'k qilib olasizmi? Aha. Bu ham bittada hammasi o'zgaradi. Keyingi boshqa dokumentda faqat shuni o'zgartirasiz bo'ldi. Ha. Rahmat. Uni qaytarib olaman. To'g'ri qaytarish ham foydasi bor. Endi hammasi rasmlarda ham shunaqa bo'lib qoldi. E'tibor bering. Ha, uni qilib ko'rishingiz kerak ekan-da. Hamma qilib ko'rish kerak. Men aytdim, bir hafta sizlarga vaqt. Hammasi qaytarib ko'rsin. Hammasi bittada o'zgarib qoldi. O'ylashingiz kerak emas. Bu yerda qanaqa format, bu yerda qanaqa format. Ha, rahmat. Buni aytganda qilsanglar adashmaysizlar. Bo'lmasa o'zingizlar o'zingizlarning ko'zingizlarni, vaqtingizlarni yeysizlar. Agar qo'l bilan ma'minga tegish kerak emas. Matnni ichida. Faqat stil bilan ishlash kerak. Stil bilan ishlagan adashadi. Ay, adashmaydi. Stilsiz ishlagan albatta adashadi. Hamma yo avtomat. 2-2 o'zgartiramiz. 2 bo'ldi. Mayli. Endi jadvalda ko'pincha teskari paydo bo'ladi. Teskari masala. Misol uchun jadvalda beriladi-da, sizga buni matn qilib qo'yish kerak, oddiy tekst. Ko'p uchraydimi bunaqa narsa? Kimda uchragan?
Преобразовать таблицу в текст? Да. Коп учили это кунакады, копанчи. Лекин, канак кылып, шунака преобразовать кылыш керейки, кейн ондан ишлаш мумкин босынды. Бака, саваллар коп тугалады. Доğru. Биз аны, валла, тест мынам ишлаганды бу. Мынам учрашты. Башкада яна канакады. Bu kanaka kılınan. Bana mağmurda maket var. Maket kekramız, preabralarak şu çeksin. Ve orası da nama koyamız. Znak tabulasyon. Çünkü toçka zapitoy. Cüdeyem kopunca toçka zapitoy koygen. Bu oldu. Şunlar ya. Bana bizde amması tayyarlı oldu. Bu cadvalımız matın bok oldu. Buna kıyını yok. Doğrusu. Toçka zapitoy mu? Başka znak koyasın mı? Demek o da cadvalımla işlegen bu work'ta en küçülü tarafı işletir. Aynısı ekstremle koşup işletsin. Aynı. Saval olmasa yine başka mavzuda otanma. Yok, rahmet. Hazır ettim. Excel'de işler cüdeyem faydalı bu taraftan. Kopunca cadvalda numa kılış gereği bulan. Sağol için hoş gereği bulan. Tamam, bak ya sen güzel düşünürsen mi var mikrofonu ya kop kesti adaş yapıra vardı da benimce. Misali ki bana bette yığındısını alış gereği olsa. Kaysaydı cadval matını koydu. Bette yığındısını koyuş gereği olsa. Biz stavka gekramız. Çünkü konstruktör ki yetteyen bitteyen olsa gerek. Maketteyen olsa gerek. Bana formula. Sum above. Biz tepede gene yığıver. Mana 907 bo'lib chiqdi. Shunday, mana 842 va 84 bo'lsin. Bu o'zgartirish uchun nima qilishimiz kerak? Har doimdagi F9 149 bo'ldi. 84 8ni olib tashladik. Yana F9 ni bosdik, 69 bo'ldi. Tushunarlimi? Bu masalan, hammasi deyiladimi? Barchasi deydimi? Jami. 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 Mana buni ham ana sarlovha deb beraylik. Jadval. Sarlovha. Jami 69. Tushunarlimi? Albatta, men bu yo'llarni men siz ham bilasizlar, birlashtirish va hokazo. Sizlarga maslahat fakat en ahirada kılıyla bunu. Hemen nasıl tayyol bu gündür ki. Ondan aldım birleştirmeyle, başlıkmayla adaşadır olması işleştir. Lekin, sal murakkablak bu gündür. Albatta word imkaniyatı kulaymaz. Kulaymaz bitti summa kılışın kanca joya getirip çıktı. Kulaymaz, anca no kılıyor. Bunu, agar yana ders olsa Excel'de kursatmamız. Hazır keyingi savol formula bilan ishlashni yaxshi tushunishmabdi odamlar. Bormi shunaqa talabgorlar? Formula ishlatishlardan. Endi kimyoviy formulani ishlash uchun albatta bilasiz, chem office imkoniyatlari juda ham katta, uni ishlatiladi. Bilam hamma narsani qisa bo'ladi rasmgacha. Lekin ko'pincha bizda unaqa talab yo'q. Chem ofisda ishlash vaqt oladi. Word o'zining imkoniyatlari bilan ham tez-tez nimadir qilsa bo'ladi. Masalan, oddiy H2O'ni yozmoqchi bo'lsak, hech talabi yo'q u nimaga o'tishi. Qanaqa yozamiz? Boshqatdan ko'rsatamiz. Inglizcha o'tib oldim. Hozir H yozdik.
Control beraber. Control beraber. Ne pas bop kaldı. İki. Yine control beraber. O. Plus. O sıra. Kali. O. H. Kali dedi. Beraber. Ne kadar? 2. Kali OH plus H 2A. Bu adli formula yazış usulleri. Bunga yenge albatta stil kılışımız gerek her daimdaki. Bu ne? Kanakana. Şrif bu ne? Belgele olamız. Rang bu ne? Belgele olamız. Şrif ne kılamız? Ve yenge stilge nom veremiz. Sıra. Formula. Bende kıyınçiliği yok ha. Bana bizde formula stili payda oldu. Lekin kopunca ikide, üçte, her taraflama. Bunda matematik usulundan paydalanışam olsun. Çünkü matematik usulü de vurdu. Anca kopra rovajlanken kimya usulden sonra. Çünkü bir de stafka kılamızdı. Stafka kırgen de uravneniye kılamız. Mana uravnenie. Sorry. Delta. Ambitte kıdırsa boladı. Delta. T. Endi tepasida va pastida bo'lishi mumkin. Delta T. İki tarafında. 298. İki de. Sana. Delta T kali OH hatta bunu yazalım. Beraber tamam. Bu hamas uravneniye kılamız. Mesela drop tepası da. İntegral. Nüller. Halbette çeksiz. Keskan içtisi. S. Bak bakalım. Peki de yine kaptaki formula yazsa bulalım. Bu tushunarli qanaqa yozish formulani. Ikki savollar bor bo'ldi. Uravnenie qanaqa? Masalan. Koeffitsient. Delta. Şimdi okşar basın. Şimdi bunu bütünleyin. Acilat olamızda formula basit yararız. Bu uzunu katlaştırsak olalım. Adli glavneye getirip katlaştırsak. Katlaştırsak formula çıktı. Bu ikinci yolu. Eğer bundan mürekkep, mesela kimyavi strukturları bursa, albette Chemofis'tan faydalanır. Yani Equipixi degen program kabal, bunge nadstroyka kılıp koyuladı. File, parametre, namıtı nadstroyki bu. Ben de hazır 11 bitke kılınmadı hali, lekin boş kaladı, bana nadstroyki. Word kılıp bitke koyuladı. Bitti hazır fakat normal oldu.
Equipixi degan shablon bor, o'sha bilan ishlasa bo'ladi. Endi kim unga qiziqsa, alohida qo'yamiz. Juda ham ko'p kerak bo'lmaydi. Shu matematik va CMOFIS juda ham yetarli. Matematik formulalarning imkoniyati ancha keng. Tushunarlim formula qo'yish? Ha, tushunarli. Zo'r ekan. Ko'pla qo'yganda shuning uchun bilishadi. Mayli. Vaqtimiz tugayapti. Men ko'plar savollarga qaytaman. Qaytaraman. Bugun nima o'tdik? Qanaq qilib. Mana e'tibor beringlar. Chap tarafda 3 cm qo'ydim deb. Bitta o'ng tarafda. Raspechatkada teskari bo'ladi. Listi markasiga tushadi. Bu taraf bitta, bu taraf bitta. Shuna qilib bir xil chiqadi. Orqa oldi. Buning uchun biz zerkalni pala qo'yamiz. Eslagan bo'lsangiz. Shunga qarab kalantitulni qo'yamiz. Buni beti bu tarafda, buniki bu tarafda. Kerakli nimalar qo'yiladi? Ko'pincha betga. Chet elliliga o'xshab turadi-yu. Shuning uchun ko'pincha chet elliliklarda uni qo'yiladi. Boshqacha rang olamiz. Tepasiga. Maqrib bir tepasida bitta chiziq bo'lib chiqadi. Ingichka chiroyli ko'rinadi. Bu shunga o'xshash, bunga ham qilsa bo'ladi. Shunga o'xshash kalantitullarni belgilaymiz. Endi razdellarni o'tmadik, razdellar alohida dokument deb bilsa bo'ladi, razdell bittasi bunaqasi, bittasi bunaqasi. Bular ham shu turda qilinadi. Har bir razdelga alohida bet, alohida ma'lumot qilsa bo'ladi. Qarangiz, bo'yicha. Keyin nimani o'tdik? Jadvalni ko'rsatdik ozgina. Qanaq qilishni, nom berishni, ssilka qo'yishni, perekrestni ssilka qo'yishni. Mana endi bitta narsa uchlaydi bu yerda ko'pincha. Misol uchun ikki aspektni qo'ymoqchisiz. Ikki aspektni bunaqasiga turish kerak. Albomni turish kerak. Qanaq qilib tikka turgan knijniga albomni qo'ysa bo'ladi. Uni faqatgina yangi razdel qilsa bo'ladi. Mana ma'lumotga razrivi deymiz. Razriv razdelov sledishchaya stranitsa. Mana bu yangi razdel bo'ldi. Xo'sh. Endi yana bitta bet beramiz. Yana boshqa bet beramiz. Va bundiga ham qo'yamiz. Ikkita razdel qo'yamiz. Sledishchaya stranitsa. Mana e'tibor bersanglar. Bu razdel qattiq ko'rsatadi razdel. Bu birinchi razdel, bu ikkinchi bo'lib qoldi va bu uchinchi bo'lib qoldi. Mana buni yana tekrarlaymiz mana pala orientatsiya. Orientatsiya o'zgartiramiz. Albomni yozamiz. Bu betga ikki aspektimizni qo'ysak bo'ladi. Tegida ko'rsangiz, stanitsa 22-35 число слов kitoblama русский специальные возможности. Mana bu yerda ikki aspektni rasmimizni qo'ysak bo'ladi. Tushunarlimi? Esilada hammasi ishlashi usullari. Mana ikki aspekt bo'ldi.
ikkita qilaylik. Bir-biriga yopishtirib qo'yamiz. Qanaqa? Grup pirovat. Mana sizga ikkita grup ikkaspektr bo'ldi. Endi buni ko'pincha shunaqa chiqadi ikkaspektr. Bunga rasm nomi qo'yish kerak albatta. Ставить название. Jadval mas rasm nomi. Номер 6. Doktor. Aspekt. Tamam mı? Bunu bununla albatta grup yedir. Tıklı esten çıkmasın. Gelasın. Kira var. Ne oldu? Endi. Birinciden. Bunu yaparak bakalımız. Va kelasini belgilab kenarlashtiramiz. Endi yaqqol ko'rinsin deb nima qilish kerak? Ikkalasini belgilab oldik va format rismkiga kiramiz. Buni nastroyki degan joyi bor. Parametre nastroyki ekranımız değil mi? Ben bittim. Bunu attı mı? Yes kısıtı genci ayını özgertiremiz. Bana bitti yes kısıtı genci ayını. Bana yes kısıtı kopaytıremiz. Gördüğüm. Yap kal bu kal. Bittiyem şu işi kaytaremiz. Bana. Bu başkaca bu. Yana kanaka yakışırası var. Albatta, oturup Photoshop'ta mabuk kodalarını optişesem bular. Lekin bitti. O sıra. Allah'a da acılatır. Kontrastını sıksa bular. Alo dada. Настройки, параметры, да? Это заготовка для ямба. Контрастно скопает вам здесь. Алло. А? Зор. У нас лаги и каспектр. Она кадр. Халхар эффект для койса боля, да, албатта будет. Ana kayıttık. Topunca bana soya koysa bana. Gel babam lan ki demem. Bana bu oldu. Kengi bit. Eti bal bir gamba siz. Uğurca. Yana. Buna kası geçti. Bana umumi kosay. Ortada. Kengi resmi etti lan ki. Fakat geçti. O'zim bilaman. Eshiting, taqdim. Ovozni o'chirib qo'yinglar, iltimos mikrofonni. Oxiri 0824 telefon. Tohir Rahimov gapirayapti. O'shaning bolasi gapirayapman. Tohir Rahimov. Sizmi? Ha. Komandanmas albatta. Bitta o'zimman. Ha. Kimdir bolasi gapirayapti. Muhsiyeva Madina, mikrofoningizni o'chiring. Vaqtimiz tugadi. Agar savollar bo'lsa beringlar. Yarim yillik kursini o'tdinglar. Sizlar uchun albatta. Faqat kerakli narsani ko'rsataman. Kimyogarlar uchun. Fiziklar, matematiklar, diplom qiladiganlar uchun. Bütün savar verseyler veriyle bu mesele oldu. Hiç kimde savar yok mu? Hemen geçişini alıyor. Rahmet, rahmet, çünkü. Yani, madem ki hazır işi başlasaydı, cüreyen kop savar bulardı. Yetti mi? Mamadan paralel kıpketiyle bunu. Şimdi çünkü aldıyla. Bu telefonga tıkılıp bunu karagandan faydası yok. Ha, keyin bilib olaman, u bu deysizlar, keyin savol tushadi. Shuning uchun ma'lumotlar paralel qilish kerak. Sizlarga
demak iltimos ham topshiriq ham keyingi darsgacha hozirdan boshlab hamma aytgan gapni qaytaringlar ko'ringlar juda ham ko'p savol paydo bo'ladi o'zi keyin 26 ekan chorshanba kuni demak agar dars bo'lsa yoki 22 faqat 22da bo'lishi mumkin talab bo'lsa yozib olinglar savollar bemalol beringlar mayli agar savol bo'lmasa unda xayr rahmat domla rahmat domla rahmat rahmat domla charchamang rahmat Tohir Hakimovich o Dilbarxon chetdamisiz sizga rahmat kattakon rahmat talabalar sizlarga Tohir Hakimovich Rahimov dars o'tdilar hozir